Muhterem azizler, bugün yaşlarını zararlı illetlerden himoya kılıç dinimizin talebidir deyip namlanadı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Uşbukun biz sizni dininizni kamil kıl birdük. Biz sizge nametlerimizni mükemmel kıl birdük. Ve bu dinge kirgenlerden biz razı bulduk. Mezmunu da Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ayet nazil bulgen idi. Muhterem azizler, dinimiz şunaqa bir garra din eken ki, şunaqa bir abadul abadke ketadigan din eken ki, hamma zamanlarda, hamma asırlarda, hamma tizimlarda o'zini tarovatini, o'zini ustuvorligini namoyish etib borar ekan. Ya tavba. Bir yarim ming yil oldin ham islom dini o'zini ustuvor g'oyalarini aytar edi. Hozir ham aytadi. Bundan keyin ham qolmaydi bu holatda. Al islomu yazidu va la yanqusu. Islom dini ziyoda bo'lib boraveradi. U nuqsonga uchramaydi. Nuqsonga uchrasa-chi, nuqsonga uchragan kuni qiyomat bo'ladi. Bilib qo'ygin mo'min. Bilib qo'ygin, anglab qo'ygin. Bizni Alloh taboraka va taolo nasib etgan shu dinga hidoyat etgan Robbimiz o'zini dinini himoyasini qilib qo'ygan. Ayni paytda bugungi mavzu zamonaviy illatlardan bo'lgan katta bir dardlardan bittasi yoshlarni zararli illatlardan himoya qilish, tarmoqlardan himoya qilish borasida bo'ladi. Muhterem cemaat, bugünkü kunda yaşlarının türlü mafkuravi tasirler nişanıga eylenişi ve türlü akımlarga kirib kalışlarının asasi sebepleri dini ilimlerini örgeniş üçün münasip ustaz tenlemeslik, işanuçenlik, ayrım hallarda kayserlik ve şan şükretke tez ege bolişke hareket kılıçliklerdir. Hiç bette bir tezke hareket yok, doğru yap, asaslı yap, hakikatte. Beparvoligi, bee'tiborligi, bu narsani chuqur anglamasligi, yana hoya havaslarga, shuurlarga berilishi, hissiyotlarga berilishining natijasida shu tomonga o'tib qoladi. Oddiy narsalar bilan o'tib qoladi. Birodarlar, har qanaqa halokat oddiy masalalar bilan boshlanadi. Esingizdan chiqmasin. Har qanaqa halokat katta falokatlar oddiy narsalar bilan boshlanadi. Bu omillardan esa buzg'unchi g'oyalarning tarafdorlari unumli foydalanib qolmoqdalar. Hozir bu yerda kichiroq ma'noda aytib ketyapti. E'tiqod o'z kanali. Bu omillardan esa buzg'unchi g'oyalarni tarafdorlari deb aytilyapti. Buzg'unchi g'oyalarni tarafdorlari emas, buzg'unchi g'oyalarni mualliflari. Odam o'ylayaptiki, bu o'zidan o'zi shunaqa o'qib qolganmi? Yo'q. Buni orqasidan institutlar ishlaydi. Milliard narsalar sarf bo'ladi. Mo'minni yiqitish, tarqatish, yo'qotish uchun hech buni keragi yo'q, buni berkitishni, xas qo'shlashni keragi yo'q. Birodarlar, hamma narsani odam o'zini nomi bilan tash kerak. Musulmonchilikka, dinimizga dushmanlik ancha yildan beri ko'rinadi u. Uni qiladi, uni tashkil qiladi, uni o'zidan o'zi chiqib qolmaydi. Faqat ahmoqgina uni o'zidan o'zi bo'lib qopti deb o'ylaydi. Faqat ahmoq odam o'ylaydi, shunaqa, shunaqa bo'lib qopti. Shunaqa bo'lib qopti. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. U tashkil etiladi. Muqaddas dinimiz shuning uchun ham farzandlarimizni ham jismoniy, ham ma'naviy ta'lim tarbiyasiga kuchlik ahamiyat berishga undaydi. Xususan Qur'oni Karimda mingdan ortiq oyatlar odob, axloq, tarbiya va ilmga aloqadorligi insonning barkamolligiga yetaklaydigan mezon bo'lsa, farzand tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratilishi dinimizning naqadar mukammal ekanligini ko'rsatib beradi.
Ayetini okuyunuz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون Ey iman keltirganlar, o'zingizni va ahli ayolingizni yoqilg'isi odamlardan, toshlardan bo'lgan olovlardan saqlang. Ey iman keltirganlar, o'zingizni, ahli ayolingizni, avval o'zingizni, ahli ayolingizni otashi, dovzoqni otashi odamlardan bo'lgan, toshlardan bo'lgan yonilg'isi odamlardanmish ya to'g'ri. Ya'ni o'zim bilamiz. Birodarlar, boshinga benzin quyar edik. Olovni o'tin bilan yoqar edik. Dovzoqni yonilg'isi, dovzoqni yonilg'isi odamni jismidan ekan. Kofirlarning jasadidan yonar ekan. Toshlardan yonar ekan. O'shandan o'zingizni asrang. Farzandlaringizni asrang, o'zingizni asrang, farzandlaringizni asrang. İnsan o'zi, ahli ayoli va farzandlarini qanday qilib olovdan saqlashi mumkin? Qanday qilasiz? Bu saqlash avvalo o'zidan so'ng ahllaridan jaholatni ketkazib, dunyo hayotida oqibati olovga olib boradigan turli jinoyat va gunohlardan, nodonligu badxulqliklardan, ta'lim va tarbiyaviy vositasida saqlash bilan bo'lar ekan, muhtaram azizlar. Yuqorida aytilganidek, o'zimizni nobakor xatti-harakatlardan, qiliqlardan, lavhalardan, holatlardan va farzandlarimizni nobakor, noto'g'ri xatti-harakatlardan, qiliqlardan to'sishimiz vojib ekanligi kelib chiqadi. Bir qiziq hangama bor. Biz endi uni hangama deb otini yumshatib aytyapmiz. O dengizi ortida g'arb mamlakatlarida ota-onani bolasiga bergan ta'limini, tarbiyasini huquqiy ta'qibga olingan. Aytayaptiki, otang seni ursa, tursa, senga qattiq gapirsa, palon telefonga telefon qilgin. Darrov senga yetib keladi. Xo'p, ularning maqsadi, ularni aytayotgan tilidagi gaplari Biz yosh avlodni haq-huquqlarini himoya etamiz. Bu bitta tomon, qarab turing gapini. Endi ikkinchi tomonini eshiting. Odamlarni jinsini o'zgartirayotgan badbaxtlar, noodamiylik mahluqlar bolalarni ham targ'ib etib, bolalarni jinsini o'zgartirishga ruxsat berishlikni talab etib yotibdi. Ota-bovani kaltagidan aylanay. Ota-bovani kaltagidan aylanay. Qo'y bolam qilmagidim bir urganidi, o'sha menga ta'lim bo'lib qolgan umrimni oxirigacha. Meni otam Alloh rahmati urgani yaxshi emasmidi? Halidakalarga mayda qadamlarga qo'shilib ketganimdan. Ana namoyishga chiqibdi-ku. Hamma gapiryapti-ku. Oy mo'minlar, mana unisini eshiting. Qayerda gunohlar, ma'siyatlar oshkor bo'lsa, o'zi dinimiz ustun bo'lgan, adolat ustun bo'lgan, haq-huquq ustun bo'lgan davrlarda bular ko'cha-ko'chalarda, burchak-burchaklarda yurardi bular. G'ing yetalmasdi. G'ing desin, nima kunlarni ko'rardi. Endi bu narsalar yo'qoldi. Haq-huquq poymol bo'la boshladi. Tartibsizliklar, e'tiborsizliklar yuzaga kela boshladi. Bundan foydalanib namoyishga o'tyapti. Bunisini eshiting. Qayerda gunohlar, ma'siyatlar, noodamiyliklar
yüzege kelsa, aşkar bolsa, etibar verin, aşkar bolsa. O halka balalar keler, birincisini aytgan. Derdi bedavalar keler, onun davasını hiç kim bilmegey. Görmeyersen mi? Sen oğlan görmeyersen mi? Demek ki maske takı oturmuş. İkincisini aytgan. Şunday açarçilikler, şunday inkırazlar turgan ki, ulardan evvel ötken ve kegin keledigen ümmet ona kange açlikini görmegey. Ey, braderler önce biz çidelmeyimiz açlık ki. Ballarımız açlık ki çidelmeydi, ne makli yapsan olsun. Üçüncüsü neydi ya? Ularge zalimler musallat bolgey. Ularını zalimler başkargey. E derdiğini kayt geytesen, kim geytesen. Dat degeninin faydası kamaydı. Teklif. Taklif ballarını yaşlıgiden ak. Unarsaga ağdırmaylik. Unarsadan kaytaraylik. İtikad uz kanalı. Talim bilen, terbiye bilen. E otanı katlı kol boganı yaşı. Eğer ballarga yumuşak kongüllü kısanız. Koşunlar bilen uçken. Mahallede, cancel, cemiyette. Brother. Otani Alloh taboraka va taolo kuchli qo'llar bilan, mustahkam irodalar bilan yaratgan. Buni to'g'ri tushungin mo'min. Bu bolalarning haq huquqini poymol qilish emas. Bolalarni asrashga kiradi bu. Ana Avropada bolada bolalik qilib, o'zini jinsini o'zgartirib bechora har xil gormonal dorilarni iste'mol qilib oxirda mana hozir yoshi 22 ga yetibdi haligi. O'g'ilmi endi qizmi nima deb ataladi? Endi afsusda butun dunyoga jar solyapti, umri ketdi, xazon bo'ldi. Undan na nasl qoladi, na nasab qoladi. Kim? Nima u? Ha, bu narsalar ba'zi manqurtlarga kerak bu ishlar. Bugungi kun yoshlariga juda ko'p imkoniyatlar yaratib berilgan. Yoshlarimiz bu imkoniyatlardan oqilona va to'g'ri foydalanishlari lozim. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, ba'zilarining farzandlari xossatan maktab yoshidagi yigitlar vaqtlarini aksariyatini internet va kompyuter o'yinlari, PlayStation klublarda har xil nojo'ya o'yin o'ynab, insonni qalbi va axloqiga zarar keltiradigan rasm va videolarni tomosha qilib, hamda to'g'ri yo'ldan adashtiruvchi notanish kishilar bilan chalg'ib, vaqtlarini ular bilan o'tkazib, umrlarini oltin davrlarini zoyi qilmoqdalar. Bu yaxshi bo'lardi, shuni qatoriga, shuni tashkilotchilarini ham bir ta'qib etilsa edi. Bu narsani ochib yurgizganlarni bir tartibga, intizomga chaqirilsa edi. Oy, birodar, baraka topgur, seni biznesing, seni tirikchiligingga bizning e'tirozimiz yo'q. Lekin jon do'stim, jon birodarim, bolalarni maktab paytida, dars vaqtida bu joyinga kirishga ruxsat etmagin degan narsalarni, talablarni siz biz kattalar qo'yish kerak uni. Indamayapti-yu? Ha. Mo'minni bolasiga befarqlik, mo'minni bolalariga mo'min o'zini bolasiga ham befarq emas, boshqani bolasiga ham befarq emas. Mo'minni bitta qilig'i bor. Boshqa mo'minni bolasini ham xuddi o'zini mo'minni bolasidek ko'radi u. O'shancha mehribon, agar unaqa mehribonchilik qilmayotgan bo'lsa, hali mo'min bo'lalmabdi u. Kalimalarni ko'p qaytarsin. Agar be'tibor bo'layotgan bo'lsa, ha, menga nima? Birovning bolasi deb o'tib ketayotgan bo'lsa, hali iymon kelmabdi unga. İmanı hali mükemmel bulmaktı onu. Kelimeni ayt, kaytar, gece gündüz kaytar. Şayet uşunaki hissiyatını Allah verse senge ya. Ne makot git yapsan? PlayStation, o. Uşunaki joylardan, uşunaki makallardan, indemeyi ot git yapsan, kir içige kir. Ne makot ırttı, ders beytti, bana o baldar. Nege karama yapsan? Kim eytadı onu? Onu mumun eytadı onu. Munofiq menga nima deb o'tib ketadi? Bir ikkidan kir, uchdan kir, to'rtinchin kirguningcha unaqa ish bo'lmaydi, etta sodir bo'lmaydi.
Mana mo'minning quvvati. Hozir o'sha joyga kelamiz. E'tiqod.uz kanali bizni kuzatib boring.